Assalomu alaykum. Men Adam Jahangir. DataOku markazini veb dasturlash kursunda tahsil olaman. Bu DataOku markazina gelishimdan o'zi meni qiziqtirgan odam meni bu do'stim bo'ladi. Bu muhit, bu atmosfera to'g'risi menga dim yoqdi. Veb dasturlash kursunda tahsil olayotganman. Bir oydan oshsa-da, keyin vaqtda hech narsani bilmasdim, to'g'risi. Men hayotda motivatsiya olishim Steve Jobs yoki boshqa bir mashhur shaxslardan emas. Shunchaki o'zim hayotda rivojlanib, kelajakda bir xalqqa foydam deyadigan, shu bir insonga yaxshilik qiladigan va kelajakda shu O'zbekistonimizni rivojlantiradigan bir g'oyada ishlab chiqarish, shu o'z sohamning mutaxassisi bo'lish. Mana kelajakda maqsadlarimdan biri Janubiy Koreya universitetiga borib, shu yerning eng nufuzli Seul davlat universitetida texnologiya bo'yicha IT yo'nalishida o'qish. Hozir IT sohasi, ya'ni dasturlashni va koreys tilini o'rganyapman.